Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda Islom Karimov boshqaruv davrining ilk yillarida O'zbekiston hukumatida eng qudratli shaxslardan biri bo'lgan Ismoil Jo'rabekov haqida so'z boradi. Mamlakat siyosat sahnasini 2004-yilda tark etganidan keyin jamoatchilikka ko'rinish bermagan Ismoil Jo'rabekov 2017-yilda markaziy telekanal orqali ko'rsatildi. Jizzaxda Sharof Rashidov haykali ochilish marosimida nutq so'zlagan Ismoil Jo'rabekov Rashidov va Mirziyoyevni ulug'ladi. O'zbekiston yer yuzida inson qadri ulug', aholisi farovon jamiyat va yuksak taraqqiyotga erishgan davlat sifatida shuhrat qozonmoqda. Bu ishlarda siz bizga haqiqiy yo'lboshchi bo'lib kelyapsiz, deb aytgan Jo'rabekov prezident Mirziyoyevga qarata. Kuzatuvchilar Ismoil Jo'rabekovga O'zbekiston qishloq xo'jalik sohasining hukmdori deya tasnif berishgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Ismoil Jo'rabekov Samarqandda Islom Karimov bilan bitta mahallada o'sgan. Kelib chiqishi ironliklarning avlodlariga borib taqaladi. Ismoil Jo'rabekov bu nom O'zbekiston siyosiy doiralarida alohida hurmat bilan tilga olinadi. 1990-yillarda davlat agro sanoatini boshqargan. 1994-yildan 1998-yilgacha O'zbekiston bosh vazirining birinchi o'rinbosari, qishloq xo'jaligi vaziri lavozimida ishlagan. Hokimiyat pillapoyalarida 2 yil ko'rinmay qolgan Jo'rabekov 2000-yili prezidentning agrar masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishga qaytgan. 2001-yilda qora va rangli metallarning parchalari va chiqindilarini qayta ishlashga yig'ish va yetkazib berishni muvofiqlashtirish va nazorat qilish bo'yicha respublika komissiyasining raisi. 1994-yil noyabr oyidan Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi siyosiy ijroiya qo'mitasi a'zosi. Ismoil Jo'rabekovni yaxshi bilganlarning aytishicha, u o'zining ajoyib ijrochilik faoliyati bilan ajralib turardi. Unga O'zbek tanki laqabini berishgan. O'sha yillari u O'zbekistonda Karimovdan so'ng ikkinchi shaxs sifatida qaralgan. Biroq Islom Karimov mulozimlariga xos ravishda televideniya orqali so'zlamagan. O'sha yillari Karimov bir hududga kelishidan oldin Ismoil Jo'rabekov kelib, uni tayyorlardi. Qo'riqchisiz, quyun kabi shtob bilan yurardi. Asosan rus tilida gapirib, hamma narsani joy-joyiga qo'yardi. Kichik amaldorlar uni o'sha vaqtda Karimovdan keyingi prezident sifatida ko'rishardi, deydi Toshkent shahar hokimiyat idoralarida ishlovchi shaxslardan biri. Karimovning davlat maslahatchisi sifatida ishlagan Ismoil Jo'rabekov 2004-yilga kelib, iste'foga chiqarilib, nafaqaga jo'natilgan edi. Oradan to'liq bir yil o'tib, 2005-yilning 15-fevral kuni Xalq so'zi gazetasida O'zbekiston bosh prokuraturasi bo'lim boshlig'i Menglif imzosi bilan maqola chop etildi. Qishloq xo'jaligi, qarz va mas'uliyat nomli maqolada bir necha yil Ismoil Jo'rabekov boshqargan deb ko'riluvchi qishloq xo'jalik sohasidagi muammolar fosh qilingan. Maqola muallifi Ismoil Jo'rabekovni mansabini suiiste'mol qilishda katta miqdorda davlat va jamoatchilik mulkini o'marishda ayblaydi. Bosh prokuratura bundan tashqari Ismoil Jo'rabekov davlat maslahatchisi bo'lib yurgan vaqtda hukumat vakolatlariga kirgan masalalarni o'zicha yechgani, boshqaruv idoralari faoliyatlariga asossiz aralashgani, noqonuniy buyruqlar bergani va bularning hammasi salbiy oqibatlarga olib kelganini yozgan. Natijada bosh prokuratura Ismoil Jo'rabekovga Jinoyat kodeksining 3-moddasi bo'yicha jinoiy ish ochgan. Biroq Jo'rabekovning aybiga to'liq iqror bo'lgani, uning yoshi va sog'lig'ini inobatga olib, O'zbekiston prezidentining Konstitutsiya kuni munosabati bilan chiqargan amnistiya farmoni asosida jinoiy ish to'xtatilgan. Karimov vafotidan so'ng hokimiyat tepasiga kelib, Shavkat Mirziyoyev boshqa sobiq amaldorlar qatori Ismoil Jo'rabekov nomini ham oqlagan. 2017-yilning avgust oyida mehnat faxriysi Ismoil Hakimovich Jo'rabekov Do'stlik ordeni bilan mukofotlangan. Ismoil Jo'rabekov amaldor vaqti u markaziy kanallar orqali ko'rsatilmagan. Jo'rabekov mamlakatda eng og'ir o'tish davrlarida turli topshiriqlarni bajarishda jonbozlik ko'rsatgani, hatto hayotini xavf ostiga qo'ygani aytiladi. O'zining so'zlab berishicha, u birinchi prezident Islom Karimovning so'zini ikki qilganlardan biri. 2000-yillar Surxondaryoda chegara orqali Afg'onistondan ekstremist jangarilar mamlakatga bostirib kirib,
qo'poruvchilik harakatlarini amalga oshirishga shaylangan vaqt. O'zbekiston va Afg'onistonni bog'lab turuvchi ko'prik, odamlar, mamlakatdan bosh olib chiqib ketish, O'zbekistondan boshpana so'rash linjida bo'lgan yosh u qari ayollar bilan to'lgan. Ular orasida jabrdiyda niqobini kiygan jangarlar ham bo'lishi va O'zbekiston hududiga kirib niyatlariga yetishi mumkin edi. O'sha vaqtda hukumat komissiyasiga Ismoil Jo'rabekov rais etib tayinlandi. Karimov uni kabinetiga chaqirib, unga O'zbekiston va Afg'onistonni bog'lab turgan ko'prikni portlatib yuborishni buyurgan. Bu haqda Ismoil Jo'rabekov bir yilcha oldin jurnalistlarga bergan intervyusida so'zlab bergan edi. O'zining aytishiga ko'ra, Jo'rabekov Karimovning so'zini ikki qilgan. Ko'prik portlatilmagan. U jangarlar bilan muzokara olib borgan hamda vaziyatni ko'prikni portlatmasdan hal qilishga erishgan.